Assalomu alaykum qadrli obunachilar, qadrli vatandoshlarimiz. Qo'qon mashina bozoridan xudo xolasa bu qismga chiroyli qilib ikkolardan taqdim etamiz. Like bosamiz, obuna bo'lmasdan ko'rayotgan ukalarimiz obuna bo'lib ko'rishlar iltimos qilamiz. Qo'llab-quvvatlab turasizlar, 300 mingga oz qoldi xudo xolasa. Andijondan Qo'qonga mana ertamanda soat millarimiz. Xo'p, 5 larda yo'lga chiqqanmiz, 7 bo'lyapti do'stlar. Qo'ldan kelgancha sizlarga variantga, bank, barter hammasidan xudo xolasa video qilib tayyorlashga harakat qilamiz. Like tayyormaysizlar, qo'llab-quvvatlab turamiz. Sog' bo'linglar. Hurmatli obunachilar, 2003-yilda ishlab chiqarilgan, xo'p, maloshli rangdagi Tikoyimiz 50 ming kilometr yurib do'stlar. Sizlarga hozir chiroyli qilib, avzor qilib ma'lumotlarni beramiz. Bir tomchi ham kraskasi yo'q ekan. Zavodskoy diska balonlarimi bular? Xo'p, mashina pechat ekan do'stlar. Xo'p, ko'rib turibsizlar, rangi maloshli. Xo'p, tonirovka ham qilinmagan. Xo'p, salonlari mana ko'rib turasizlar. Tanaq mashina lekinchi. Tanig'idan, chiroyligidan izlagan obunachilarimizga aloqaga chiqarasizlar. Stoka, patolog mana holatlari ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda mana 50 ming tablosi. Xo'p. Diyalagan lekinchi. Remenlari kulish demagan mana ko'rib turasizlar. Motorni ko'rasizlar hozir mana. Chaklar. Yangi tikuvchi. Xo'p do'stlar, motor holati. Oldi mana chaklari yili 2003 mana kuzov raqamlarini ham ko'rib turasizlar. Raqamlar butun 3 litrlari. Kulish demapti ha. Faralarni ko'rasizlarmi? Balonlari zavodsko, diska balon, chotlari joyida. Zapaska tushmapti hali. Balon kulishlar bor, mana taylarni ham ko'rib turasizlar. Qancha deyapsiz aka buni? 5000 so'rayapsiz kelsam. 5000 dollar. Kami bor. Kelishtiramizmi aka? Xo'p, biz obunachilarga variant yo'llarichi. Naqdmi? Qanchaga bermadingiz naqdga? Baho qilishdi mahalla ko'ydami yo'q yerda? 4600 shtirga bermadingiz. Yurgani ham halol aka. Tekshirib olinaveradi behijolat. Qayerdagi mashina? Katta Qo'rg'on. Generalni beramizmi? Nobodo surat. Nomiga qilib olgani yaxshi. Telefon nomeringiz? 94lik. 408 4373 raqamlariga aloqaga chiqib olishingiz mumkin. 50 ming kilometr yurgan 2003-yil. Xo'p, Tikoyimiz mana do'stlar. Diyalagan. Tanlashda adashmang. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Sog' savdo internet magazini siz uchun sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Yuzdagi qora dog'lar, ajinlar, sepkillar, mioma, kista, immunitetning tushib ketishi, semizlik, sochlarni har taraganda to'kilishi hamda kam quvvatlilik kabi kasalliklarga duch kelishadi. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana Tikoyimiz, birinchi Tikoyimiz tanlov rangda. Necha yil buni? Yil 98. Kraskalari bormi buni? Balonlarimiz holati mana ko'rishingiz mumkin. Puli yengilroq, ha? Temir metallari bilan. Salon mana holatlarimiz, stoka, patolog. Eshik holatlarimiz. Salon do'stlar, mana polikliniolom qilib qo'yilgan, magnitofon 350 5000 kilometr yurgan mashina. Motorni ko'rasizlarmi bitta? Yo'q, qo'yibmiz u. Hop, hop, hop. Stoka, patolog. Hoppa. Metana bu? Metanmi, aka? Ha, ha, temir metan. 30 talik. Qancha yuradi shun bilan?
Yuradim bir 150. Aha, 150 bemalol. Narx qancha buni? Narx necha pul? Narxi 2000 dan tushib beramiz. 2000 kami bor. Mashinani oldi orqalari butunmi? Butun. Kaltagi yo'qmi? Yo'q. Xo'p, bermaganimiz chinaqtga. 16 ga bermadi. 16 ga bermadik. Buning dokumenti yo'qmi? Yo'q, bunga dokumenti yo'q. O'zi metanga. Generalni ham bo'ladi. Aha. Hamma narsa bo'ladi. Telefon nomeringiz? 99. 99 lik 991 991 0836. 0836 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Bu nechi pul baraka bo'lyapti bu? Bo'ldi. 16 ga baraka bo'ldi. Necha yili buni? 97. 97-chi yil 16 ga do'stlar baraka bo'pti. Nasib qilsin egalariga. Rahmat. Xo'p, bozoringiz bersin. Xo'p. Do'stlar, davom etamiz. Aka, sotuvga chiqarib qo'yaylikmi? Ha, shart emas. Sizdan aka bu? Chiqarib qo'yaylikmi sotuvga? Ha, so'ng. Qara aka. Sotuv yo'qib qo'yaylikmi? Qo'yildimi? Assalomu alaykum. Oshtog'a, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Charchamayapsizlar? Assalomu alaykum aka. Tizmisiz? 2001 yil mashina. Yil 2001. Mashina butun. Xo'p. Tomdan pasi asbijit qilingan. Tomdan pasi asbijit. Musiqasini o'chirib tursak bo'ladimi? O'chirib qo'ying. Xo'p, do'stlar, mana chaklari, motor holatimiz. Xo'p, kuzov raqamlari, motorlari mana. Balon yangi to'tda? Yumshoq balonlar. Yumshoq balon deyin. Xo'p, do'stlar, mana salon, chexol, poli, linoleum, rul. 5-talik garovkasi? Garovka 5-talik. Rul holatlari mana 278 000 tablosi. Chexol, poli, linoleumlari qilib qo'yilgan mashinada. Tonirovka orqa oynalar. Stovka patalot. Balonlarimiz holati. Zapaslari mana, qozonlari yaxshi butun. Mashinani. Bu narxi qancha? Narxi qancha? 2.5 kelishtiramiz. Variantga ham kelishamizmi? Qo'yganni kelishdan Qo'qonda atrofigami? Ming puli borga. Naqdga qanchaga bermadingiz buni? 22 ga bermadim, 24 ga beraman. 22 ga bermadingiz, 24 ga ketadi. Telefon nomeringizchi? 90 lik 564 55 74 raqamlariga aloqaga chiqib olishingiz mumkin do'stlar. Bozoringiz bersin. Salomat bo'ling. Necha yil buni aka? Yili necha ekan buni? 98 aka. Kraskasichi aka. Kraskasi yig'ib bo'lgan shu. Bir qator asbijit, mashina oldi orqalari butun. Oldi orqasi butun, svarkasi yo'q umuman. To'rali qanotda chi ham bagaj. Motor qadovi zo'ri? Motor bir hafta bo'ldi qilindi. Bir hafta. 5 ta. Bo'pti, motor qilib o'rganiga. 4 ta yumshoq balon, karobkalar yaxshi. Motor bir hafta bo'pti qilib o'rganiga. Aha. Motorlar ketkazdi. Raqamlari. Mashinaning holati. Generalni so'rab bo'lsa bera olamiz-a? Yo'q, ammo afar bilan. Ha, nomiga o'tkazib oladimi? Ha. O'zingizdami generalni? Endi. Xo'p, salon. Xo'p, do'stlar, mana. 5 ta ledi zagarobkani. 5 ta. Garobkasi 5 talik. Balonlarimiz holati mana, chotlari ko'rib qo'yasizlar. Orqadan ko'rinishlari mashinamizning holati do'stlar. Xo'p, kimga qiziqarli bo'lsa, aloqaga chiqamiz. Nominglarga o'tkazib olasizlar ekan. Naqd pulga kelishtirib, yo'lida qilib beriladi aka, xudo xolasa. Xudo xolasa. Necha pul deyapsiz buni? 2000 so'rayapti. 2000 so'ralyapti hozirda. Xo'p, variant yo'llari bormi? Yo, naqdga olaman. Naqdga? Naqdga. Baho qilishdimi shu bozor aka, sir bo'lmasa? Bu bozor endi. Bu bozor endi. Qilishgani yo'q. Telefon nomeringizchi? 97 lik 661 36 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin do'stlar. Bozoringiz bersin. Xo'p, do'stlar, navbatdagi 97 yilda ishlab chiqarilgan tekoyimiz mana ko'rishingiz mumkin. Rangi oq. Bagajlari ham bor. Kraskasi bormi buni aka? Tomdan pastida kraska. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak,
Maşinanın holati stoka patolog. Hop. 255 000 tablosu. Pioner magnetofon. Sidina holatlarımız. Kojinlik. Motorni ko'rasizlar hozir. Ochiladi. Ochiladi? Hop. Salonni boplabsiz lekin. Pioner magnetofon i kinot kalonkalar. Metami bu? Propana 50 talimi? Qancha yuradi aka? 800 yuradi. Dokumenti bormi? Yo'q. Propan dokumenti yo'q ekan. 50 tali propan. Xo'p, 800 km yuradi. Motor holatlarimiz mana ko'rishingiz mumkin. Kuzov raqamlari. Propanni boridan so'ragan edi kakirsiz mana obunachilarimiz. Pulti bor. Malibu signal, LED qilib qo'yilgan svetlari. Bagajga ruxsat ichi. Bor. Bor. Qancha deymiz aka narxini? 1800. 1800 kelishtirilgan joylari bor. Variant yo'llarigachi? Yo'q, variant. Naqdmi? Baho qilishmadim bugun ertamanda. Ertaman emas, uyda qilishdi. Qanchaga bermadingiz? 1400 dollarga uyda berishmabdi. Telefon nomeringiz? 94lik 132 05 06 raqamlariga aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Qayerda mashinasi bor aka? Buvaydan mashinasi. Aloqaga chiqib olasizlar do'stlar. Muammosi yo'q-a? Generalnimi o'tkazish hammasi bo'la oladi. Generalnimi o'tkazishmi, davernismi hammasi dokument bo'ladi deyshatdi, aloqaga chiqib olasizlar. Yili 2003, maloshli rangda, navbatdagi tikovimiz mana do'stlar. Motor haqida o'ylar yaxshimi aka? Kamchiligi yo'q, tanag'agan mashina. Oldi chaklari 2003-yil. Xo'p, rama holatlari, uslitr holatlari, akkumulyator holatimiz ko'rishingiz mumkin. Mashinani holati, balonlarimiz holati mana ko'rishingiz mumkin. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, Spark rul, chexol, bar, poliglari. Xo'p, stoka, patolog mana holatlari do'stlar. Yurgani 250 000 tablo, magnetofon. To'rttalimi bu? 5-tali. 5-talimi? Yangi qo'yilgan korobkasi. Ha, korobka yangi qo'yilgan. Chaklari mana. Butun choklar. To'ralasi ham shunaqa? Hammasi. Hop. Yo'qda mana kalonkalar, zapaskalar, shumka aka mashina pulni. Polni shumka. Pollarigacha. Tallarni ko'rib ko'rasizlar mana. Qancha buning narxi? 3000 ham bor. 3000 kelishtiramiz. Ha, kam bor. Variant bormi aka? Yo, variantga beramiz aka. Faqat naqdmi? Naqqa. Bu Jizzaxda mashinasi gendan keyin beriladi aka. Ha, berilaveradi. Qancha sirovga bor hali? 1 yil aka. 1 yil bor. Yangi bo'libdi-da. Bo'laveradi, keyin beriladi agar nomerlarga o'tkazib olsalaringiz yana ham yaxshi bo'ladi. Telefon nomeringizchi? 90. 90lik? 362. 43-99 raqamlariga aloqaga chiqib olamiz. Hozirda qayerda mashinasi bu? Qo'qondiki. Aloqaga chiqib olasizlar do'stlar. Do'stlar, navbatdagi 97-yilda ishlab chiqarilgan Tikoimiz ko'rishingiz mumkin. Xo'p, Qo'qon mashina bozoridan ketyapti do'stlar, syomka. Balonlar yumshoq aka. Xo'p, yumshoq balonlari, benzinli mashina? Benzinda. Kraskasichi buni? Kraskasi bitta qanatida bor xolos. Qaysi bu tomondami? Ha. O'ng tomonda, orqa qanatda. Orqa tomonda? Qolgan joylari tozami? Chaklari ham butun. Oldi chaklari ham pechat turibdi-ku. Filtrlari, ramalari, radiator mana do'stlar, akkumulyator holatimiz mana. Motorlarni yangi qilib qo'ydik. Yangi qilib qo'yilgan kuzov raqamlari tanib turibdi. Sanda tulagan joylari bor ekan-a? Ha, traskiyani quyosh tushgan joyi tulab qo'yibdi. Chilarini qarang buni. Butuni ha? Yorilgan joylari yo'q ekan. Sidina holatlarimiz ko'rishingiz mumkin. Karobka 5 taliga? 5 tali. Rul holatlari. Xo'p, 334 ming uzuni kimi yurgani? Uzuni aka, pechatlanmagan. Qani? Pechat. Shunaqa ham to'ralasi ham? To'ralasi ham. To'ralasi ham shunaqa. Yili 97.
Xo'p, do'stlar. Orqa balon mana holatlari. Xo'p, do'stlar. Salon mana ko'rishlar mumkin. Qozonlari ko'rib ko'rasizlar. Mashinaning holati. Qancha deymiz aka buning narxini? 2300 ozgina shundan. 2300 kami bor. Sizga tirishchilikdami? Tirishchilikda. Tirishchilikda. Qanchaga bermadik naqdga? Qo'shilsa aloqaga chiqsin. Farg'onada 1700 ga bermadi. Mana qanatada qoloq. Mashinada? Mashinada qolgan joylari top toza. Endi hali sal o'ngigan joylari bor. Ha, endi mayda juda bor. Endi kraskasi mana shu yerda. Hali unaqa strashni emas. Ha, strashni. Strashni emas, lekin olib turib mashinani bitta navorot qilsanglar ham zo'r bo'ladi, lekinchi. Hali yangi chiqqan svetlardan sachib turib, aka? Chotki qilsa. Chotki bo'ladi. Xo'p, telefon nomeringiz-chi, aka? 94-lik. 741. 44-99. 44-99 raqamlariga aloqaga chiqib borasizlar, do'stlar. Bozoringiz bersin, aka. Sog' bo'ling. Xo'p, hurmatli obunachilar, 98-yilda ishlab chiqarilgan stalnoy rangdagi xo'p. Tikuvimiz obzorni boshladik. Navbatdagi tikuvimiz ko'rishingiz mumkin, yumshoq balon. Yaxshi o'rta holatda mashinamizning holati. Bu kraskalari bormi, aka? Butun mashina oldi orqala. Xo'p, salon do'stlar, chexollar qadab qo'yilgan. Rul ko'rishingiz mumkin. 379 000 tablosi. Xo'p, salon stoki, patolog holatlari. Rangi stalnoy. Mashinaning holati do'stlar. Variantni ham beraveramiz. Variantni ham kelishamiz, aka. Variantni kelishamiz. Qancha puli bor chiqsin? Farqi yo'q, aka, sharoitlarga qarab kelish. Sharoitga qarab qaylarga beramiz? Qo'qonda atrofigami? Hamma joyga beramiz. Hamma joyga beriladigan. Xo'p. Sharoitiga qarab. Assalomu alaykum, aka. Tizimsiz, rahmat. Rahmat, rahmat. 2001-yil. Buni naqdga 1800 dedizmi? Ha, naqdga 1800, nasiyaga kelishamiz. Nasiyaga kelishamiz. Sharoitlarga qarab aloqaga chiqarasizlar ekan. Hammasi kapitalni remontda. Qilib qo'yilgan kamchiligi yo'q. Bunichi? Bu 2001-yil. 2001-yil kraskalari? Kraskasi albatta bor, ko'rib olish. Yur berlarda bor, tekshirib, minib ko'rib, holatiga qarab olinadi. Kapital remontdan chiqdi. Motor hadavoylar qilib qo'yilgan ekan. Matis dinalar qo'yib qo'yilibdi. Salonni ko'rasizlar. Xo'p, Spark rul, Matiz sidina poliglarimiz do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. 427 000 tablo. Hop. Do'stlar, mana oldi chaklari, holati mana ko'rib borasizlar. Chotlari 2300 mi, aka, buning narxi? 2300. Aha. Naqdga, nasiyaga bo'lsa kelishamiz. Nasiyaga ham kelishamiz. Bunisi 2002-yil, kraskasi top toza. Kraska toza. Xo'p. Yurishtirishlari zo'r buni ham, a? Balonlar yaxshi. Chexol polilar qilib bo'lgan, stokka patolog. Ko'rishingiz mumkin. Eshik holatlari rul. Xo'p, do'stlar, 628 000 tablosi. Motorni ko'rasizlarmi? Motor holatlari mana, do'stlar. Sasiyani zo'r. Aka, bunisi nechi pul? 3200 deyapti, aka. Naqdga bo'lsa, nasiyaga kelishadi. Mashina butuni, aka, xudo xolasa. Butunligiga butuni, kraskasi top toza. Toza? Xudo xolasa. Oldi orqalarini ko'rdim, butun ekan. Yo, butun. Kraska toza bo'lgandan keyin. Variantchi, aka, bu. Variantga kelishamiz. Qancha puli bor chiqadi premerni? Farqi yo'q, sharoitlarga qarab kelishamiz. 1000 puli bor chiqarsinmi? Farqi yo'q.
yeşil spullarımız hem şarotlar yakara geliş olan. Üçte var. Geçe beri oramız. Üçte var iken bir yıl geçe beri olarken hakeler alaka geçik orasılar. İyi kaç numara koyalımız? 90'lık? 587. 587. 70. 70. 75 rakamları ki alaka geçik oranışıyla mümkün dostlar. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan men rivoj etdim. Siz Milli Million kanalidasiz. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizning nomlanishini sizga ma'lum bo'lsa kerak, Milli Million kanali orqali boy bo'lish navbati sizga yetib keldi. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni doimiy ravishda kuzatib boring va hayotingizni 360 gradusga o'zgartiring. Do'stlar, ushbu videorolik orqali 100 ga yaqin pul yutuqlaridan iborat bo'lgan birinchi o'yinimizga start berdik. Do'stlar, bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermasdan, atigi 350 rubl evaziga pulingizni bir necha barobariga hozirroq ko'paytirib oling. Kelinglar do'stlar, ushbu o'yinimizda nimalar ishtirok etish bilan tanishtirib o'taman. Glavniy prizlarimizdan bitta 250 ming rubl, ikkita 50 ming rubl, 10ta 10 ming rubl, 5ta 20 ming rubl hamda 50ta 1000 rubl pul yutuqlari qo'yildi. Do'stlar, bizda bu hali endi boshlanish. Aytgancha do'stim, bizning kanalga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib, do'stlaringizga ulashsangiz, sizni bundanda ko'proq sovrinlar kutmoqda. Agar o'yinimizda ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, quyidagi raqamlarga atak 350 rubl to'lov qilib chekini WhatsAppimizga yuborib qo'yasiz va biz sizlarga bilet raqamingizni yozib yuboramiz. Musofirda yurgan aziz do'stlarim, o'zingizni ehtiyot qiling. Siz oila a'zolaringiz va yaqinlaringiz juda ham keraksiz. Sizlar bilan hozirdan xayrlashmayman. Videoroliklarimizda va keyingi efirlarimizda ko'rishguncha deb qolaman.